Salom do'stlar, sizlar bilan kinolar olami. Bugungi filmimiz zombilar haqida bo'ladi. Film 2015-yilda suratga olingan. Film nomini video opisaniyasidan topishingiz mumkin. Boshladik. Patrik va Chik Garmoniya shahrida qo'shnilar. Ajoyib eshitiladi, lekin haqiqat shundaki, ko'chani zombilar bosib ketgan. Dunyoda virus tarqalishi tufayli avtobuslar odamlarni Garmoniya shahriga karantin zonasiga evakuatsiya qilishadi. Bir payt kutilmaganda avtobuslar to'xtaydi. Soldatlardan biri nima bo'lganini bilish uchun avtobusdan tushadi. O'zgincha vaqt o'tgach, ikkinchi soldat sherigi bilan bog'lanishga harakat qiladi. Birinchi soldat esa javob bermaydi va u ham sherigi orqasidan avtobusdan tushib turgan payt birinchi soldat paydo bo'lib sherigini tishlaydi va bu yutqich soldat avtobus ichiga kirib oladi. Shu zahoti Jek va Patrik uni avtobus ichidan itarib yuboradi. Bir payt Jek yerda yotgan soldatning pistoletini olish uchun avtobusdan chiqadi. Kutilmaganda yerdagi soldat o'ziga kelib bolaga tashlanadi. Bola bir amallab uni otadi va pistolet ovozidan oldidagi avtobusdan yana bir qancha zombiga aylangan soldatlar tushishadi. Bola avtobus tagiga kirib oladi. Bu yoqda esa Patrik avtobus eshigini yopishga harakat qiladi. Kutilmaganda zombilardan biri oldi oynani sindirib avtobus ichiga kiradi va qo'liga tushgan odamni tishlaydi. Patrik turmuş o'rtog'ini qutqaraman deb turgan paytda bir zombi Patrikka to'sqinlik qiladi. Patrik esa zombini boshi bilan avtobusga soladi. Bu esa Emma qo'lida bola bilan zombidan yashinib turibdi va u xavfsiz bo'ladi deb bir mashinaning ichiga kirib oladi. Uni ko'rib qolgan zombi qizga tashlanadi. Qiz esa zombini tepib yuborgan payt ikkinchi zombi paydo bo'lib mashinaning oldi oynagini sindiradi va qizga endigina tashlanmoqchi bo'lib turgan payt qizning baxtiga Jek paydo bo'lib qoladi va zombini otib tashlaydi. Jek va Patrik chaqaloqda qonni ko'rishadi. Lekin qarasaki, chaqaloq zararlanmagan bo'ladi. Bu qon Emmaning qoni bo'ladi. 9 yil o'tgach, shaharda hech kim yo'q. Izg'an sovg'ida Patrik ovqat izlash bilan ovora. Kutilmaganda Patrik otni ko'rib qoladi va unga o'q uzib uyiga olib ketadi. Bu qizcha Lu. Jekka qarab yana bir hayvon ushlabdi deydi. Patrik ovqat tayyorlab turgan payt Jek bankani ochadi. Qarasaki, fasol achib ketgan bo'ladi. Lekin baxtiga boshqa achimagani bo'ladi. O'sha kuni kechki payt Patrik boshqa tirik qolganlar bilan aloqaga chiqishga harakat qiladi, ammo hech kim javob bermaydi va o'zi bilan o'zi gaplashadi. Uxlashdan oldin binokulda Jekni qanday qizi Luni uxlayotganini tomosha qiladi va o'zi ham uxlay boshlaydi. Ertalab Jek uyqudan turib qarasa, qizcha yo'qligini payqaydi. O'sha zahoti Jek oshxonaga yugurib tushadi va qizchani ko'radi. Jek qizchani nega meni ogohlantirmasdan tushding deb so'kadi va qizchaga shirinlik uzatadi. Qizcha esa shirinlikni yemasdan Patrikni itiga beradi. Bir oz vaqt o'tgach, Jek qizchaga matematikadan dars o'tadi va shundan keyin miltiqda mashq qila boshlaydi. Qo'g'irchoqni o'ynab o'tirgan qizcha men ham katta qiz bo'lib qoldim deya miltiqni ushlab ko'rishini so'raydi. Jek esa bunga ruxsat bermaydi. Shu payt Patrik o'zi bilan yana narsalar olib keladi, lekin bu safar Patrik negadir Jek bilan so'rashmaydi. Kechki payt Jek Luga onasining narsalarini sovg'a qilib beradi va qizcha Jekdan onasi haqida so'raydi. Kutilmaganda qizcha tashqarida tug'ilgan kuning bilan degan musiqani eshitib qoladi. Patrik qizchaga tort tayyorlagan bo'ladi, lekin Patrik Jek eshikni ochmaydi deya tortni obormasdan itiga berib yuboradi. Kechki payt qizcha Jekdan zombilar bormi deb so'raydi. Jek esa bir payt bo'lganligini aytadi, lekin ular hozir sovuqdan o'lib ketishgan deya javob beradi. O'sha kuni kechqurun Lu qattiq uyquga ketadi, a Jek esa Patrikning musiqasidan uxlolmaydi. Lu cho'chib uyg'onib ketadi va derazadan qarashga qaror qiladi. Derazadan qaraganda u oq zombini ko'rib qoladi. Ertalab Jek qizchaning kravat tagida topadi. Qizcha esa kravat tagidan chiqishdan bosh tortadi va Jek qizchaning oldiga kirib nima bo'lganligini so'raydi. Qizcha esa monstrni ko'rdim deb aytadi, ammo bunga Jek ishonmaydi va qizchani ishontirib aytadiki, hamma zombilar va monstrlar sovuqdan o'lib ketganini. Qizcha tashqaridagi kichkina teshikka qo'rchog'ini qo'yib, kichikdan tashqari boshqasini bu yerga kirgizma deydi. Shu payt Patrik qizchani itga har kuni shirinlik beryapti turganini bilib qoladi va itim kasal bo'lib qoladi, qaytib shirinlik berma deydi. Kutilmaganda Jek uydan yugurib chiqib Patrikka Lu bilan gaplashmasligini va kichigini ovozini o'chirishini aytadi. Patrik o'ziga kerakli narsalarni o'qtarib turgan payt o'sha yerda Emma bilan bo'lib o'tgan voqea esiga tushadi. Voqeada Patrik Emmani Jekdan rashk qilib idishlarni sindira boshlaydi va Emma bo'ldi qil yo'qsa zombi kelib qoladi deb aytadi. Aylanib yurgan Patrik qo'g'irchoq ko'rib qoladi va Luga yo'qadi deb qo'g'irchoqni oladi. Patrik kichigini ovozini eshitadi va borib qarasa qanaqadir hayvonning qonini ko'radi. Bir payt esa zombi Yo'bani qo'rqib ketdim. Bir payt esa zombi Patrikni payqab qoladi va quvlay boshlaydi.
Patrick va kuchiga qochib, skladning eshigini yopib qo'yadi. Zombi esa eshikni buzishga harakat qiladi. Qochib ketayotgan payt Patrick orqasiga zombi kelmayaptimi-kan deb qaraydi va yo'lida qulagan daraxtni ko'rmay qoladi. Bir tomonda Jack qizchaga revolverdan o'q ochishni o'rgatib turganda, qizcha o'qning bosimidan yerga yiqiladi va mazza qilganini aytadi. Yerga yiqilgan Patrickni zombi quvlab yetib oladi, lekin uni ko'rmaydi. Axir zombilar ko'r, u faqat ovozdan payqaydi. Zombi uzoqda o'q ovozini eshitadi va o'sha yerga qarab ketadi. O'sha zahoti Patrick ham o'rnidan turib, qizcha va Jackni ogohlantirish uchun yo'lga tushadi. Jack quyonni otaman deb turgan payt o'q ovozini eshitadi. Bu esa Patrick bo'ladi. O'sha payt kutilmaganda zombi Patrickga tashlanadi. Qizcha Jackdan monstrni otishini so'raydi, a Jack esa uyga yo'qol deb haydab yuboradi. Jack zombini otguncha Patrick bor kuchi bilan zombiga qarshilik qiladi, lekin Jack zombini otmaydi. Zombi esa Patrickdan ustun keladi va Bonnie'dan tishlaydi. Patrickning iti Patrickni qutqaraman deb zombiga tashlanadi va zombi Patrickning itini o'ldirib turgan payt Patrick miltiqni oladi va zombiga qarab o'q uzadi. Yaralangan zombi qochib ketadi. Jack uyga kiradi. Qizcha esa Jackdan it seni deb o'ldi deya xafa bo'ladi. Bechora Patrick itini yo'qotadi va uyga kirib o'zini ham otib tashlamoqchi bo'lib turgan payt hushidan ketadi. Hushiga kelgach esa radiodan qanaqadir ovoz eshitiladi. Patrick radiodan gapirib turgan odamga zombilar haqida gapirib va zararlanganini aytadi. Lekin bir payt Patrick payqaydiki, hali ham zombiga aylanmaganligini va zombini o'ldirishga qasam ichadi. Shu payt boshqa radiodan qanaqadir odam senga qo'shning yordam bermaydi deb aytadi. Ertasi kuni Jack o'zi va qizini himoya qilish uchun uyini to'sib tashlaydi. Lu qo'shnisi Patrick zararlanmaganligini aytadi va qizcha onasi uchun gullar terib kelaman deydi. Jack bunga ruxsat bermaydi va o'zi olib kelishga qaror qiladi. Bir payt Jack yerda yotgan kuklani ko'rib qoladi va tushunadiki, bu kuklani Lu uchun Patrick berganini. Radiodan kimdir Patrickdan Jackni o'ldirishni so'raydi, lekin Patrick men qotil emasman deya bosh tortadi va radiodagi odam Emmani o'lishiga sabab Jack ekanligini aytadi. Kechki payt Jack qizchaga gullar topganini aytadi va qizcha gullarni onasining rasmini oldiga qo'yadi. Qolgan gullarni itning oldiga qo'yish uchun tashqariga pistolet bilan chiqadi. Buni ko'rib qolgan Jack o'sha zahoti qizchaning orqasidan boradi. Bir payt qizchaning orqasidan zombi paydo bo'ladi va qizchani urib yuboradi. Jack yugurib borib zombini uradi. Zombi ham Jackni yaxshigina yaralaydi. Bir payt Jack qizchaning hol ahvolini tekshirib turgan payt orqasidan Patrick o'qtaladi va zombini otadi. O'sha kuni tunda Jack qizcha joyida emasligini ko'rib tashqariga chiqadi va kutilmaganda zombi tashlanadi. Zombini esa Patrick bog'lab qo'yib, qo'lini uzib tashlagan. Zombilar sovuqdan yo'q bo'lib ketishmagan bo'ladi, lekin ular zaharsiz bo'lib qolgan bo'ladi. Jack qizni ko'rib qoladi va oldiga borib quchoqlab uyiga olib kirib ketadi. Biroz vaqt o'tgach, qizcha Patrick bilan radio orqali bog'lanib, kechki ovqatga taklif qiladi. Bundan xursand bo'lgan Patrick soch soqolini olib, kechki ovqatga boradi va o'zi bilan go'sht olib keladi. Qizcha soch soqolsiz turgan Patrickni ko'rib hayron qoladi. Ular kechki ovqatni zavqli o'tkazishadi. Qizcha uxlab qolgan payt Patrick guzarlikni tuzatib, bu yerdan xavfsiz joyga ketishini taklif qiladi. Lekin Jack bunga rozi emasman deya javob beradi va Patrickdan nega o'zing xavfsiz joyga ketmading deya so'rasa, Patrick faqat Lu uchun shu yerdaligini aytadi. Bir payt Jack o'tmishini eslaydi. O'tmishda bir uyda Patrick ichib yotgan bo'ladi va Jackdan Emma haqida so'raydi. Jack esa Emmani sen o'ldirding deb Patrickni tepadi. Va qiziga qaytib ota bo'lmasan deb qizchani olib ketadi. Tunda qizcha yana cho'chib uyg'onib ketadi. Tushida esa monstrlardan emas, qizcha yolg'iz qolib Jackni yo'qotgan bo'lar ekan. Tongda Jack va Lu Patrick bilan ketishga rozi bo'lishadi. Yo'lda ular skladdan kerakli narsalar olish uchun to'xtashadi. Patrickning Emma bilan o'sha yerda yuz bergan voqea esiga tushadi. Voqeada Patrick bilan Emma skladda urushib qolishadi. Chunki Patrick Emmani Jackdan qattiq rashq qilar edi. Patrick Emmani yolg'iz tashlab ichkani ketadi. Kutilmaganda zombilar Emmaga hujum qilishadi va o'sha yerda o'ldirishadi. Bir payt ular skladdan kerakli narsalarni olib chiqib turgan payt uzoqda bir qizni ko'rishadi va Patrick o'sha qizning yoniga borgan payt qiz baqira boshlaydi va Patrick uni jimlantiradi. Ular yo'lda davom etmasdan qizni o'zlarining uyiga olib boradi. Qiz o'ziga kelgach o'z oilasi bilan virus tarqalgan payt bir uyda qamalib qolganligini aytadi. Oradan bir yil o'tgach ular shimolga qarab yo'l olishadi va o'sha yerda bir yigitdan ikki qat bo'lganligini aytadi. O'sha yerda qizga, qizning yigitiga va yana boshqa tirik qolganlarga zombilar tashlanadi. Kutilmaganda qiz tashqaridagi baylangan zombi ovozini eshitib qoladi va chiqib otadi. Bu o'qning tovushini boshqa zombilar eshitib qoladi va Patrick uy ichiga hammaning kirishini so'raydi. Zombi kelgan payt Jack qizchaning podvalga berkitib qo'yadi. Qizcha podvalda aylanib yurgan payt orqasidan zombi chiqib qoladi. Lekin qizchaning baxtiga esa zombi qizchani payqamaydi. Zombilardan biri Jackni quvlab ketadi. Jack esa to'sqinlik qilyapti turib miltig'ini qo'lidan tushirib yuboradi. Aqlli qizcha qo'g'irchoqni sandiq ichiga qo'yib, qo'lidagi chiroqni ovoz chiqishi uchun qo'g'irchoq ustiga tashlaydi. Buni eshitgan zombi sandiq ichiga sakraydi. Shu zahoti qizcha sandiqni yopib qo'yadi.
yana bir zombi oynadan kiryap durgan payt Jack uni otib tashlaydi va boshqa zombini otish uchun patroni qolmaydi. Shuning uchun Jack zombi sezib qolmasligi uchun jim turadi. Pastda Patrick bir zombi bilan urushib turgan payt zombilar yaxshi eshitmasligi uchun otning qurg'ildisini bu qiz radioning ovozini balandlab qo'yadi. Bu pazvaldan chiqib Patrickga pastda zombi borligini aytadi. Patrick va Jack zombilarga o'q uzayotgan payt qizcha radiodan bir ayolning ovozini eshitib qoladi. Qizchaning aytishicha radiodagi ayol Spring Falls degan joyga borishlarini aytadi. Kutilmaganda generatorning benzini tugab qoladi va tashqaridagi ovoz o'chadi. Bir payt zombilar uyga kirishni boshlaydi. Patrick qizcha bilan xayrlashib, tashqariga zombilarni chalg'itish uchun chiqadi. Patrick zombilarni chalg'itib yurgan payt zombilardan biri Patrickni ushlab oladi. Patrick qo'ldagi olov bilan benzin bochkasini o'zi va zombilarga qo'shib portlatib yuboradi. Bu guruhpa esa Garmoniya shahardan chiqib ketishadi. Aziz do'stlar, bugungi filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizga film yoqqan bo'lsa, podpiska tashlab qo'yishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.